Бүгін интернет сегментіда менің фікірім портала фаал ішіліп тұрыпты. 2019 жылының 22 февраль күнгі қалатке көрі ұнда 2155-ті жамави мұрачат әлін қылынген. Өзбекстан президентінің тәшәбусы білін ашылген бұ портал қалқының еркін фікір білдіріш. Тәшәбус ва ғайаларын үлгәрі сөріш майданыға әйләні алды ма? Теле тәхлілінің бүгінгі мұшақадалары шу хақты. Дәсілі порталының қысқа салкан бір еллік тарихы хақыда. Өзбекстан Республикасы Президенті Шавкат Мирзиёевнің 2017 жыл 22 декабр күні Али Мәжліске мұрағат намасыда қануллар мұхакемасыға кейін қалқ аммасыны жәліп қылыш. Бұның үшін заманави ақпарат коммуникация технологияларына жәрі етіш жүмледен интернет тармағыда мақсус майданлар яратыш зарурлігі тәкітленген еді. Президент тапшырғыны бәжәріш үшін Али Мәжліс хұзурда ішчі ғұрух тәшкіл етілді. Порталның хұқи асасларын ішіліп чықшке кірішілді. Али Мәжліс хұзурдағы қанунчілік муамалары ва парламент тәтқиқ институтіге ұшбу мәсуліетлі вазифа юкленді. Бұ жарайонге хукуки сахада етерлі тәжірибеге еге болген мутахасислер, яш олымлар джалп етілді. Харичи мамлекетлернің жамоатчилик мурожаатлари билан ишлаш тажрибаси синчиколик билан ўрганиб чиқилди. Феврал-март ойларида давлат ахборот тизимларини ташкил этиш ва қўллаб-қувватлаш ягона интегратори мутахассислари томонидан порталнинг веб-дизайн ва платформасини яратишга киришилди. Мутахассислар сайтнинг компьютерда ишлаш кўникмаси минимал даражада бўлган фойдаланувчилар учун ҳам қулайлик яратишга асосий эътибор қаратишди. Менің фікірім веб-портала фаалиятіні тәшкіл етішті, 20-дан зиот қаржи дәвләтлер тәжірибасы орғанылды. Мұнтазан бравішті қаржи мұтахасислер іштіракіда веб-портала фаалиятті тәкамілләштір барылды. Хсусан, 2018 елінің 15 апрель күні германиялік мұтахасислер іштіракіда менің фікірім веб-портала парламент ва халқ ортасыда өзара мұлақат васитасы мавзусыда халқара амали семинар тәшкіл етілді. Шу тариқа 2018 жыл 20 апрель күні Али Мәжлісте болып өткен матбуат анжуманыда менің фікірім порталы ішке түшірілгені елан қылынды. Мәскүр веб порталыны ішке түшіріш, оны керек болады деген, ойыққа қойш бөлген басқышылары жұда қам осығын кешкені ең. Нафақат милли амалиотыны, бәлкі рожыланген хорич дәвләтлер амалиотыны қам чүхір өргендік. Бұ барады қатар давра сұхбатлары, тадбірлер өткіздік. Бұ тадбірлерімізді хорич экспертлер қам іштірак етті. Оларының, өзлерінің қайотларды басып өткен, мәскүрге веб-порталға оқшыған, веб-порталының ішке түшірісті қолыған технологиялары, өзлерінің тәжірибемізге ортақлашқаны, бізді веб-порталының мәскүр 10 ай ішінде ішке түшіріп, 10 ай ішінде бойға рәвожланыш басшыда қам мұхым рол ойнады. Ойлаймын ки, ютуқлар өзіміздікі, лекен қылышымыз лазым болған ішлер жүді қам көп. Юрташларымызге портал арқылы Али Мәжліс палаталары, халық депутатлары махалли кенгешлерге электрон жамови мұрачат қылыш, шуниндек конституциявий хуқыдан файдаланген холда мамлекет қанунчілік тізіміні рывожлантырыш барасыда өз фікірлеріні білдіріш имканияти яратылды. Барчамызге малым ки, фуқароларның давлат ва жамият ахамиятіге молик болган малым бір таклифнинг вакалатли давлат органи томонидан кўриб чиқилиш учун 10 мингта овоз, яъни қўллаб-қувватлаш лозим. Бу сон кўпми ёки камми? Бу борада халқаро амалиётга назар ташлайдиган бўлсак, жумладан Буюк Британия, АҚШ ёки Россияда 100 минг овоз тўплаган электрон жамоавий мурожаат, яъни петиция вакалатли давлат органи томонидан кўриб чиқилади. Миллий амалиётимизда мазкур институтнинг янгилигидан халқ учун қулайлик яратиш мақсадида фуқароларнинг билдирган такликларини иложи борича соддароқ, иложи борича кенгроқ ҳаётга татбиқ этиш мақсадида уларга қўйилган талаблар ҳам албатта йенгиллаштирилган. Веб-порталнинг 10 ойлик фаолиятига назар соладиган бўлсак, қисқа давр ичида фойдалануvchilar томонидан 2100 дан зиёт мурожаатлар йўлланган бўлиб, улардан ta'lim, qurilish, tadbirkorlik, turizm, sog'liqni saqlash, kommunal xo'jalik kabi sohalarga oid 202 ta murojaat ommaviy ovoz yig'ish uchun joylashtirildi. 7 ta jamoaviy murojaat yetarlicha ovoz to'pladi. 4 ta murojaat bo'yicha vakolatli davlat organining tegishli qarorlari qabul qilindi. Qolgan 3 ta murojaat hozirda ko'rib chiqilmoqda. Shuningdek, veb-portaldagi murojaatlarga fuqarolar tomonidan 22 mingga yaqin fikr va mulohazalar bildirildi. Bugungi kunga qadar 200 dan ziyod elektron jamoaviy murojaatlarni biz ommaviy ovoz yig'ish uchun joylashtirgan bo'lsak, bularning aksariyati yetarli ovozni yig'masdan turib ham vakolatli davlat organlari tomonidan realizatsiya qilinayotganligini biz guvohi bo'lmoqdamiz. Bu ham bevosita boshqa davlat tashkilotlari organlari tomonidan veb-portal faoliyatiga alohida e'tibor qaratilayotganligini, unda joylangan murojaatlarni esa haqiqatdan ham amaliyotda ehtiyoj, zarurat mavjud ekanligini anglatadi.
Aytish kerakki, bu portalda jamiyat hayotiga tegishli dolzarb murojaatlar keragicha topiladi. E'tiborli tomoni dastlab murojaatlar faqat joylardagi o'tkir muammolar haqida bo'lgan bo'lsa, hozirga kelib fuqarolar tomonidan taklif va tashabbuslar ham ilgari surilmoqda. Mening fikrim veb-portal faoliyatining dastlabki davrida asosan murojaatlar Toshkent shahri va Toshkent viloyatidan yuborilgan bo'lsa, bugungi kunda respublikamizning barcha hududlaridan, xususan Qoraqalpog'iston respublikasi, Qashqadaryo viloyati, Surxondaryo viloyati, qolaversa Vodiy viloyatlaridan ham juda ham ko'plab murojaatlar yuborilayotganligini guvohi bo'lmoqdamiz. Bu ham aholi orasida mening fikrim veb-portali faoliyatiga bo'lgan qiziqishni tobora ortib borayotganligidan bir darakdir. Va yana shu narsani ta'kidlab o'tish joizki, agar dastlabki paytda veb-portal faoliyatining dastlabki paytida fuqarolar tomonidan yuborilgan murojaatlar ko'proq endi umumiy tusdagi, ya'ni umumiy xarakterdagi murojaatlardan, ya'ni maishiy bir muammolardan iborat bo'lgan bo'lsa, so'nggi paytlarga kelib esa aniq, ya'ni davlat hamda jamiyat ahamiyatiga molik bo'lgan muhim masalalar ga bag'ishlanayotganligi hamda mazkur masalalar bo'yicha fuqarolar tomonidan aniq yechimlarni ilgari surilayotganligi, kerak bo'lsa qonun hujjatlariga, qonun osti hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalarni kiritish to'g'risidagi o'zlarining aniq yechimlarini berayotganligini biz guvohi bo'lmoqdamiz. Bu ham bevosita mana O'zbekiston Respublikasida fuqarolar tomonidan elektron jamoaviy murojaat yo'llash madaniyatining ortib borayotganligidan bir darakdir. Portalga jo'natilgan murojaatlar bir necha bosqichlardan o'tishi kerak. Elektron jamoaviy murojaat dastlab tizim moderatori, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi huzuridagi Qonunchilik muammolari va Parlament tadqiqotlari instituti tomonidan ekspertizadan o'tkazilgandan so'ng veb-portalda e'lon qilinadi. Shu o'rinda murojaat joylashtirishga monilik qiladigan jihatlar haqida ham to'xtalib o'tamiz. Bular mavjud konstitutsiyaviy tuzumni zo'rlik bilan o'zgartirishga qaratilgan da'vatlar, jamiyatning ma'naviy qadriyatlariga putur yetkazadigan fuqarolarning shani va qadr-qimmatini yoki ishchanlik obro'sini poymol qiladigan urush, zo'ravonlik, shafqatsizlikni targ'ib qilish, millatlararo irqiy, diniy adovat, ekstremizm, separatizm va fundamentalizmni qo'zg'atish to'g'risidagi, terrorchilik harakatlarini sodir etishga, qonunga muvofiq jinoiy va o'zga javobgarlikka sabab bo'ladigan boshqa xatti-harakatlarni sodir etishga da'vat qilish to'g'risidagi va nizomda belgilangan boshqa masalalar. Shu o'rinda portalda keng muhokamalarga sabab bo'lgan bir necha murojaatlarning kelib chiqish sabablari va ular asosida qabul qilingan qarorlar bilan qiziqamiz. Belgilangan 2 oy ichidami 3ta petitsiya ham ancha-muncha nimalarni oldi. Bittasi 10 mingdan oshdi, bittasi 7 ming, yana bittasi 5 ming. Lekin hozircha bilishimcha mana bu aqlli svetoforlar bo'yicha yozganim g'olib deb topildi o'sha petitsiya bo'yicha. Mani fikrimdagi ko'rsatilgandagi yozib o'tilgan o'zbek tilida yoki rus tilida, shuni mani fikrim bo'yicha ikki tilda bo'lsa, bitta muammo yoritilgan bo'lsa, menimcha ko'proq odamlar qatnashardi deb hisoblayman. Va tezroq aytaylik, petitsiya o'sha belgilangan ovozlarni nima qilib yig'ib tezroq amalga oshiradi deb hisoblayman. Ushbu jamoaviy murojaatda ko'tarilgan masala bugun ijobiy hal etilgani tahsinga loyiq. Vaqtni teskari hisoblovchi aqlli svetoforlar to'g'risidagi mazkur murojaat tegishli vakolatli davlat organi tomonidan Toshkent shahri hamda viloyatlarda harakatdagi magistral yo'llarga bevosita vaqtni teskari hisoblovchi svetoforlarni qo'yilganligi misolida ham aytib o'tishimiz joizdir. Bu murojaat hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatga chek qo'yishga qaratilgan. У нас получается, то есть животные практически не защищены, нету каких-то серьезных программ, то есть в защите животных нету практически никаких государственных приютов, то есть для животных не отрегулированного контроля популяции, то есть, допустим, во многих развитых странах это стерилизация животных и так далее, то есть. По сути, тем более сейчас у нас идет глобальное изменение в городе, то есть новое строительство. Получается, животные, которые жили, скажем так, в частном секторе, тоже культура в обществе по отношению к животным у нас не развита. Многие животных даже боятся, там не хотят видеть животные, там могут ударить, там гоняют и так далее, и подкармливают этих животных или заводятся, их некоторые даже осуждают. То есть вот такой момент у нас есть. Поэтому я решил написать эту петицию, в которой предлагаю, во-первых, ужесточить наказание за жестокое обращение, потому что у нас оно
очень маленькая, то есть за жестокое обращение животных, повлекшее смерть животного либо увечья, штраф всего от 0,5 до 2 минимальных размеров заработной платы. То есть это, ну, например, в 20 раз меньше, чем за оскорбление человека, да? Mazkur murojaat ham portalga qo'yilgach 10 mingdan ziyod yurtdoshlarimiz tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Mavzuni o'rganish jarayonida hayvonlar taqdiriga befarq bo'lmagan volontyorlarning jamoatchilik e'tiborini murojaatga qaratishda katta o'rin tutganiga guvoh bo'ldik. Men hayvonlarni himoya qilish bo'yicha volontyorman. Hayvonlarni himoya qilish bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarimizda Facebook'da, Telegram'da va boshqa tarmoqlarda ko'p guruhlarimiz bor. Bu faqat bir-ikki odamlarning muammosi emas, bu bugungi kunda juda katta muammo. Bu muammoga petitsiya tuzilgan Allan degan yigitimiz tomonidan va qonun bo'yicha bu petitsiya 10 mingta ovoz yig'ish kerak edi. Bu petitsiya albatta 10 mingtadan ham ko'proq ovoz yig'di. Biz bunga juda ham xursandmiz. Endi hozirgi kunda shuni natijasini Ming-minglab volontyorlar kutishyapti. Bizni muammoimiz bo'yicha O'z24 radiosiga ham bizani taklif qilishdi. So'z sizga degan eshitirishdi, qatnashdik. Portaldan ham vakil keldi, obodonlashtirishdan ham vakil keldi. Suhbatimiz juda ham menimcha natijali o'tdi deb o'ylayman. Hayvonlarni muammosiga keladigan bo'lsak, umuman tizim yo'lga qo'yilmagan. Bu bular har kuni shug'ullanganimiz uchun biz buni yaxshilab bilamiz. Insonlarning munosabati, oddiy yosh bolalarimiz juda ham ayniqsa maktabda ta'lim olayotgan bolalarimiz juda ham kuchuvdan, mushuvdan qo'rqishadi. Bu tarbiyani sal noto'g'ri tomonlari ham bor. Har bitta oilada atrof-muhitga, tabiatga hayvonlarga yaxshi munosabatda bo'lishni o'rgatishimiz kerak. Ushbu murojaat ham portal nizomiga muvofiq Oliy Majlisga ko'rib chiqish uchun kiritildi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasini o'sha ekologiya atrof-muhitni muhofaza qilish masalalari qo'mitasi hamda ekologiya harakat deputatlar guruhi a'zolari tomonidan Toshkent shahrida faoliyat yuritayotgan Mehr Muruvvat jamoat tashkiloti mana shu deputatlarimiz qolaversa boshqa jamoat tashkilotlarini jalb qilgan holda mana shu masala chuqur o'rganib chiqildi. Haqiqatan mana shu murojaatnomada ta'kidlab o'tilganidek, bugungi kunda mamlakatimizda mana uy hayvonlariga, mana kuchuklarga nisbatan, mushuklarga nisbatan fuqarolarimiz tomonidan ayrim hollarda o'ta shafqatsizlarcha munosabatda bo'linayotganligi haqiqatan bir fakt sifatida qayd etildi. Shu o'rinda bu narsani ta'kidlab o'tmoqchiman, mana Mehr Muruvvat jamoat tashkiloti bugungi kunda faqatgina Toshkent viloyati Toshkent shahrida faoliyati bilan o'zini faoliyati bilan qamrab olganligini e'tiborga olayotgan bo'lsak, jamoat tashkiloti tomonidan keyingi 5 yil davomida hayvonlarga nisbatan qariyb 5800 dan ortiqroq o'sha shafqatsiz munosabatda bo'lganlik yuzasidan turli arizalar yuzasidan fuqarolarimiz tomonidan bevosita murojaat qilingan. Haqiqatan mana shu murojaatlarni o'rganish davomida shu 5800 dan ortiq murojaatlar yuzasidan biz mana Oliy suddan olgan ma'lumotimizga ko'ra qariyb 300 ga yaqin holatlar yuzasidan ma'muriy jazo choralari belgilangan xolos. O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksini 111-moddasida belgilangan, ya'ni hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lganlik uchun ma'muriy javobgarlik normalari bir qayta ko'rib chiqilyapti. Jamiyatimizdagi bir salbiy holatlarni yildan yilga o'sib borayotganligi inobatga olgan holda ma'muriy javobgarlikni o'sha 111-moddada belgilangan kuchaytirish yuzasidan deputatlarimiz tomonidan qonunchilik tashabbusi huquqi asosida qonun loyihasi tayyorlandi. Hayvonlarga shafqatsiz munosabatda bo'lganlik, hayvonlarga azob berganlik, qiynaganlik uchun eng kam ish haqini bir barobardan 3 barobargacha o'sha jarima chorasi qo'llanilishi nazarda tutilgan bo'lsa, mana shu real holatni inobatga olgan holda chet el mana Yevropa ittifoqini, Amerika Qo'shma Shtatlari, Yaponiya boshqa davlatlar, mana Koreya, Xitoy kabi davlatlarni o'sha hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lish yuzasidan o'sha jinoyat kodeksi, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslarning normalari tahlil qilib o'rganib chiqildi. Shu
xalqaro amaliyotni hisobga olgan holda, qonunchilik normalarini hisobga olgan holda, o'sha ma'muriy jarima miqdorini 15 baravarigacha ko'tarish bo'yicha bir takliflarni kiritayapmiz. Qolaversa, bu moddani eng achinarlisi mana shu sodirlayotgan holatlar, ko'pchilik holatlarda haligi voyaga yetmagan bolalarni haligi bir ko'z o'ngida sodir etilayotganligini, qolaversa mana shu qariyalarning oldida sodir etilayotganligini hisobga olib turibman. Bu narsani biz ikkinchi yana nima qism bilan to'ldirib moddani, agar mana shu ma'muriy huquqbuzarlik agar voyaga yetmagan bolalarni jalb etgan holda sodir etganligi uchun yo bo'lmasam o'sha mana shu hayvonlarga shu azob berish natijasida ularni halokatli oqibatlarga olib kelgan bo'lsa, biz ma'muriy jarima chorasini eng kam olish haqini 30 baravarigacha ko'tarib, 15 sutkagacha bo'lgan qamoq jazosini bilan jazolash bo'yicha qonun loyihasini ishlab chiqdik. Qolaversa, mana shu murojaatnomada o'sha fuqaromiz Panamariyevning murojaatnomalarida nafaqat javobgarlikni kuchaytirish masalasi, balki mana shu mamlakatimizda o'sha hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatni oldini olishga qaratilgan qonun loyihasini ishlab chiqish yuzasidan ham bir o'rinli taklif mulohazalar berilgandi. Bu masala ham Oliy Majlis huzuridagi institut mutaxassislari bilan hamkorlikda o'sha xalqaro tajribani o'rganish yakunlari bo'yicha to'liq bir nima deymiz, tahlil qilib chiqildi. Bir tartibga soluvchi bir qonun hujjatini ishlab chiqilishini, yaxlit qonun hujjatini buni ishlab chiqish zarurligini biz bugun e'tirof etyapmiz va bu borada ham deputatlarimiz tomonidan o'sha mutaxassislarni jalb qilgan holda xalqaro tajriba o'rganilyapti. Kelgusida shu deputatlar tomonidan rejalashtirib turibdi. Mana shu qonun loyihasini ham tayyorlash borasida ishlar olib borilyapti. Bugungi kunda veb-portal faoliyatini yanada ommalashtirish, uni xalqqa yanada yaqinlashtirish maqsadida Mening fikrim veb-portali mobil ilovasini yaratish bo'yicha tegishli ishlar amalga oshirilmoqda. Mening fikrim veb-portaliga kelib tushgan har bir murojaat qaysidir ma'noda jamiyatdagi muammoni o'zida aks ettiradi. Shu sababdan biz uchun portal bevosita xalq bilan muloqotning instrumenti vazifasini bajarmoqda. Fuqarolardan kelib tushgan murojaatlarni veb-portalga joylaganimizdan so'ng boshqa bir fuqarolar tomonidan shu murojaatni yanada takomillashtirish bo'yicha yoki shu muammoga yana bir yaxshiroq yechim berish bo'yicha fuqarolarning o'zidan takliflarini ko'rib turib, biz shuni anglayapmizki, chindan ham qonunlarning yagona va birdan bir manbai va muallifi xalqimiz bo'lishi kerak. Xalqimizga biz mana shu veb-portal maydonni, minbarni yaratish orqali guvoh bo'lmoqdamizki, xalqimizda muammolarga yechimlar ham bor. Tashabbuslar juda ko'p va bu jarayonda biz moderator sifatida bu takliflarni jamoatchilikka yetkazayotganligimizda juda katta o'zimizda bir sharaf, g'urur va mas'uliyatni his qilamiz. O'zbekiston 24 telekanalining qarama-qarshi, O'zbekiston 24 radio kanalining so'zsizga dasturi orqali tinglovchilar va tomoshabinlarga portalda berilayotgan jamoaviy murojaatlar xususida ma'lumot berib borilmoqda. Tinglovchilarimizdan xabar bor. Haftaning har payshanba kuni soat 11:00 dan 12:00 qadar O'zbekiston 24 radio kanalida Mening fikrim portali vakillari bilan birgalikda So'zsizga degan dasturni tinglovchilarimizga havola qilyapmiz. Unda bir yoki mavzu jihatdan bir-biriga yaqin bir nechta petitsiya muhokama qilinadi. Bilasizmi? Mana shu eshitirishda tinglovchilarimiz, xalqimiz o'zlarining faol fikrlarini bildiryapti. Shundan kelib chiqib aytishimiz mumkin. Mening fikrim portali bugun xalqimizni, yurtdoshlarimizni mana shu jamiyatda mavjud muammolarga o'zlarining faol fuqarolik pozitsiyalarini bildiradigan bir portal maydonga aylandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Mening fikrim veb portalini jamoatchilik orasida ommalashtirish juda ham dolzarb masala hisoblanadi. Zero har bir murojaat ortida juda katta bir taklif, muammoga bir yechim, tashabbus o'rtaga tashlangan bo'ladi. Shu sababdan bugungi kunda jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari, blogerlar, ijtimoiy tarmoqdagi segmentlar ham bu masalada o'zini ishtirokini, e'tiborini oshirishi lozim. Shu qatorda bugungi kunda bir qator yangiliklar berib boruvchi saytlar, bu haqida qator maqolalar, yangiliklar berib borilmoqda. Markaziy telekanallarda ham yoki nodavlat va xususiy telekanallarda ham yangiliklar berib borilishi o'zining ijobiy samarasini ko'rsatmoqda. Albatta, oldimizda 2019-yilda ham bu jarayonni, bu o'zgarishni yanada rivojlantirish, har bir oilaga, har bir fuqaromizga Mening fikrim veb-portalidan foydalanish imkoniyatlari to'g'risida ma'lumot yetkazishni o'z oldimizga maqsad qilganmiz.
Portal ijodkorlari joriy yilda ham bu yo'nalishdagi ishlarni yanada kengaytirish, fuqarolarga portal tomonidan yangi interaktiv xizmatlar taklif qilish ustida ish olib bormoqda. Shu o'rinda aytib o'tish lozimki, joriy yil uchun belgilangan davlat dasturining tegishli bandi ijrosi doirasida mening fikrim veb-portalda tegishli ovoz to'plagan elektron javob murojaatlarini ko'rib chiqish uchun vakolatli bo'lgan davlat organlari sirasiga O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining kiritilishi ham portal uchun juda muhim voqelikdir. Bu albatta mazkur veb-portalning ta'sirchanligini oshirishiga, xalq va davlat organlari o'rtasida muloqotning o'ziga xos muhim ko'priklardan biri bo'lib xizmat qiladi. E'tiborlisi, fuqarolarimiz tomonidan shungacha bo'lgan muddatda elektron jamoaviy murojaatlarni ko'rib chiqadigan o'ziga xos instrument bo'lgan mening fikrim veb-portalini rivojlantirish bo'yicha takliflar kelib tushdi. Albatta biz tomonimizdan tahlil qilinib, shu kunlarda ularni hayotga tatbiq etish bo'yicha, ya'ni veb-portalni takomillashtirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Xulosa o'rnida aytganda, mening fikrim veb-portali mamlakatimizda fuqarolarning jamiyat va davlat ishlarini boshqarishda ishtirok etish imkoniyatlarini kengaytirish, davlat hokimiyati vakillik organlari faoliyatining ochiqligi, qabul qilinayotgan qonunlarning hayotiy va samarali bo'lishini ta'minlash maqsadida yaratilgan va bu borada muayyan yutuqlarga ham erishdi. Mani shaxsiy fikrim, mening fikrim portali paydo bo'lishidan juda ham biz xursand bo'ldik. Muammolarimiz, ichimizda qolib ketgan dardlarimizni xatga bir olib chiqib, insonlarga yetkazib, birgalashib muammolarni hal qilishdan menimcha juda ko'p insonlarni boshi osmonga yetadi deb o'ylayman. Agar albatta yaxshi tomonga nimalardir yurtimizda o'zgarsa. Mana ko'rdik, bir ikkita petitsiyalar, ovoz yig'gan petitsiyalar hozir bugungi kunda rejaga asosan ishlayapti. Aqlli svetoforlar paydo bo'ldi. Menimcha bu ham juda yaxshi o'zgarish bo'ldi yurtimizda. Bugun har bir fuqaroni muammosi davlatni muammosiga aylanyapti. Bundan ko'rinib turibdiki, davlatni muammosi har bir fuqaroni muammosi. Bu har bir fuqaro o'zini muammosini hal qilish uchun imkoniyatlar bugun juda keng. Shulardan bitta mening fikrim portal bugun shunday paytki, bizlar faqat muammoni olib chiqib qolmasdan o'zimizga ma'qul bo'lgan bir fikrni ham bildirishimiz mumkin. Bugun bizda bunga imkoniyat bor. Ochiq, oydin, shaffoflik. Boshqa bir yurtdoshlarimizga ham bir shunday taklif bilan chiqmoqchi edimki, biz bugun faqatgina eshigimizni taqillatib muammomizni hal qilib bersin deb o'tirmasdan faol bo'lishimiz kerak deyman-da. Faol bo'lishimiz kerak-da. Jamiyatda bo'layotgan o'zgarishlarga nisbatan bugun imkoniyat paydo bo'ldi. Bizlar oddiy fuqaro o'zini fuqarolik pozitsiyasidan foydalanib, o'zini fikrini bildirsa bo'ladi. Mana marhamat, keng maydon, ochiq fikrini aytsin, taklifini aytsin. Imkoniyat berilyapti, o'sha imkoniyatdan foydalanishimiz kerak. Bu hamma sohalarda mana ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy sohalarda o'zgarishlar bo'lyapti. Demakki, har bir insonda ham, har bir fuqaroda ham o'zida o'zgarish bo'lishi kerak. Jamiyatga nisbatan har bir fuqaroda o'zgarish bo'ldimi, demak, jamiyatda ham o'zgarish bo'ladi. Mazkur veb-portal orqali fuqarolarimiz davlat va jamiyat ahamiyatiga molik muhim masalalar yuzasidan qonunchilikka takliflarini elektron tarzda yuborishlari mumkin. Yuborilgan elektron jamoaviy murojaatlar jamoatchilik tomonidan yetarli miqdorda qo'llab-quvvatlanganda, u tegishliligi bo'yicha Oliy Majlis palatalari yoki xalq deputatlari mahalliy kengashi tomonidan ko'rib chiqiladi. Shunday ekan, duch kelayotgan muammolaringizni jamoa e'tiboriga havola eting. Islohotlar va yangilanishlar jarayonida o'z ovozingiz, taklif va tashabbuslaringiz bilan ishtirok eting deymiz.